Константин. Алло. Алло, Константин Борисович. Да. Здрасте, меня зовут Устинов Максим Сергеевич. Я помощник Николая Платоновича Патрушева. Мне ваш телефон дал Владимир Михайлович Богданов. Извините за ранний звонок, мне нужно 10 минут вашего времени, очень сильно нужно. Rossiyalik muxolifatchi Aleksey Navalniy Konstantin Kudryavtsev bilan 49 daqiqa suhbatlashgan. Kudryavtsev o'tgan hafta e'lon qilingan hisobotda Navalniyni kimyoviy qurol bilan nishonga olishda ayblangan FSB guruhi a'zosi sifatida taqdim etilgan. O'zini yuqori darajadagi Rossiya xavfsizlik mulozimi deb tanishtirgan Navalniy uning joniga suiqasd urinishining hayratlanarli tafsilotlarini qo'lga kiritgan. Misol uchun Novichok zahari bilan Navalniyning ichki ishtoni zaharlangan. Ko'rinishicha, bu operatsiyada Kudryavtsevning roli ashyoviy dalillar izini yo'qotish bo'lgan. Kudryavtsevning Navalniyga aytishicha, agar samolyot favqulodda qo'nmaganida hamda mediklar bu qadar tez tibbiy yordam ko'rsatishmaganida qo'yilgan Novichok dozasi odamni o'ldirishga yetarli bo'lgan. Rossiya xavfsizlik xizmati FSB ushbu suhbat yozuvini soxta va xorijiy josuslik xizmatlarining provokatsiyasi deya bayonot tarqatdi. Ammo bu Rossiya davlatining Putin tanqidchisi zaharlanishiga biror bir aloqasi yo'qligini ta'kidlab kelayotgan Kreml uchun katta sharmandalik degan fikrlar yangramoqda.